بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني عشر. اون ikinci ders. سعاد. سؤال. بو قز بولان اسمه. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. الله ني سينجي سلامه ورحمة وبركة بولسن. من هو يرد السلام عليك بولد. چونك يانه ده قز بولة ترجعنا اچون. اگر اغل بولة ترسى السلام عليك ديلا ده. البنتو. قز. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته وسنجهم الله نين سلامه وبركاته ورحمة وبركاته بولسن. من أبو يردهم وعليك ديليت. أجر أغلب الله بولين ده عليك بولد. شو نلية؟ أغلب الله نسبة كانش لتمس. خزب الله نسبة كينش لتمس. كينيس. كيف حالك يا بنت أحوال قندي؟ إيه قص. كيف حالك ديان احوالين قندي بو يانينجيزي قز بولا ترسى اگر اغل بولا ترسى كيف حالك ديب اشلتس چونالية يا بنتو اي قز بو يا ديان اي ديان دورن عرب تلغرامات كيسة بونا ندا حرف ديلت يعني چاقروچ حرف بنتو اندن كينجي كليهتكن اسم نيسى اونو منادا ديلت منادا چاقليهتكن شخص چاقليهتكن ادم منا قز بولان چاقليهت چونالية اون عرب تلده منادا دیلده یعنی اسه ندا حرف دیلد. خب جوابی که انا بخیرین والحمد لله. انا من بخیرین یخش من والحمد لله الله کشکر. یعنی برچه حمدلر لله الله اچندر دیگن. جمیگی مقتولر. خب دیمک یانمزگی بر انسان کلسه قلیس انده مخشو برسنگ. مثلا کیف حالو که دیب اشته ترکمز بو اغل بالا ترسه یانمزده. قز بولا ترسه كيف حالك دير اكمس اني عند جوابيگه اسه او انا بخيرين والحمد لله دير اكن من يخشمن الله كشكر كينيسه من اين انت سين قيردانسن من بو يرده انت بو قز بولاگ نسبتن سين دیگنه انت اسه اوغل بولاگ نسبتن سين دیگنه حساب قالامس ت ن ای سه بلن قز بولاگ ت ن ا سه بلن اوغل بولاگ انت دیگن انا من الرياض من رياض شهردن من کینگیسه مسموکی اسمین نمه خب بو یرده اسموکی دیب ishlatildi نیه چونکی قز بالا اگر اوغل بالا بولگنده ایده اسموکا قلب ishlatar edik اسموکا سینین اسمین دیگن اوزه اوغل بالاگی نسبتن اسموکی سینین اسمین بو قز بالاگی نسبتن آلدیگه معنی کلترسک اسمین نمه آتین نمه دیمیز که اوزمز خم شنخه کینگیسه اسمی امینه تو مینین اسمم آمینه اسمی مینین اسمم دیگنه این ابو کی آتجانی خیر ده منه ابو کی بولده نگه چونکه قز بالاگه نسبتن قز بالادن سوره یبتو ده ابو کی قلب اگر اغل بالادن سوره گنده ابو که قلارید آتجانی خیر ده که اینگیسه ابی هونه فی المدینه المنورتی آتجانم بو یرده مدینه منوره دلر خوا موجهون فی المدرسه سانویتی و او اکادیمیک لیتسی ده موجهون رهبر دلر و این امکی من آن جانین خیر ده خب امکی قلنیت چونالیه من بو یرده امکی قلب کهن ایسی بلن اشترده ده نگه قز بالاگه نسبتن بولیگن چون آن جانین خیر ده که اینگیسه هی ایلدان هونه او هم هونه او یرده خونه بو یرده دیگن خونه که او یرده هی طبیبتون فی مستشفل ولاده دی او طبیبتون شفاکار دلر خیر ده فی مستش فل ولادتي تغرق خندة ومن هذه الفتاة التي معك أهي أختك معك سين بلان برغة بولغان بو الفتاة قز من كم أهي أختك أو سينين سينين من ديليت او سینین اپنگ مه یا کی لا هی بنت عمی یا او امکم نین قزه مسموها اونین اسم نمه منه اگر اغل بالا بولگنده مسموهو دیر ایدیک قز بالا بولگنده چون مسموها دب اشلتلده که اینگیسه اسموها فاطیمه تو اونین اسم فاطیمه فاطیمه تون مس تنوین بلن بولمه دیستب قولمس فاطیمه تو تن اوسو بلن اهی زمیلتو کی او سینین سن داشین من دیلیت لا انا فی المدرسة المتوسطة و هی فی المدرسة الثانویتی یق انا من ارت مکتبت من و او کولیج او اکادیمیک لیسیده
Keyingisi, alaki uxtun, sening uxtun. Opang bormi? La, mali uxtun, yo'q, menda opam yo'q. Ma yo'q degan, li menda degani, uxtun opa. Alaki axun, sening ukang bormi? Bu yerga ahamiyat beramiz. Alaki qiz bolaga nisbatan, o'g'il bolaga nisbatan alaka senda bormi? Qiz bolaga nisbatan alaki bo'ladi. Na'am keyingisi, na'am hadiyan. Li axun kabirun. Va huwa talibun fil jami'ati. Ha, mening katta akam bor. Va u universitetda talibun talaba. Bil jami'ati degan universitet. Bi bilan kelyapti. Bidan bi harf bidan keyin kelyotgan al jami'ati ismini oxirini i qilib yuboramiz, kasra qilib. Keyingisi, va man haza tiflu allazi ma'aki. Ma'aki sen bilan birga bo'lgan. Haza bu at-tiflu bolakay. Man kim? Allazi degani bu shundayki degani ismi mavsula deyiladi buni arab tilida. At-tiflu o'g'il bola bo'lgani uchun bola muzakkar bo'lgani uchun allazi ishlatildi. Agar bu yerda bintu qiz bola ishlatilganda allati ishlatilardi. Uni o'tamiz inshaalloh. Keyingisi huwa banu axi u akamning o'g'li. Masmuhu mana uning ismi nima? Yuqorida esa birinchi so'radi va man hazihi al-fatatu allati ma'aka deyildi. Sen bilan birga bo'lgan mana bu qiz kim deyildi. Keyin u amakimning qizi dedi, keyin masmuha deb hani ishlatdi, uning ismini keyin ismuha qilib ishlatildi. Bu yerda ko'ryapmizmi? Masmuhu o'g'il bolaga nisbatan bu. Uning ismi nima? Ismuhu Sa'dun. Uning ismi Sa'd. A ummuki fil bayti al-ana. Keyingisi hozir onang uydami? La, zahabat ila al-mustashfa. Yo'q. Shifoxonaga ketdilar. Zahabat bu ayol kishiga nisbatan. Agar erkak kishiga nisbatan bo'lsa zahaba bo'ladi. Eslab qolamiz. Agar ayol kishini aytmoqchi bo'lsak, zahabat qilib t'ni ishlatamiz. T'ni qo'shib qo'yamiz. Sukun bilan. Tamarinu mashqlar. Iqra va kutub, o'qi va yozgin. Ha, buni o'qish kerak, keyin yozish kerak. Chunki ilm bu ovga o'xshaydi. Uni yozib qo'yib bog'lash kerak. Keyingisi. 1. Kayfa haluki. Bu yerda endi otajonisiga ishlatayotgani uchun kayfa haluka ya abi bo'ladi. Chunki endi o'zimiz harakatini qo'yamiz. Chunki yuqorida aytdim-ku. Agar o'g'il bola bo'lsa kayfa haluka deymiz. Qiz bola bo'lsa kayfa haluki bo'ladi, adashmasam aytdim. Kayfa haluka ya abi, ey otajonim, holingiz qanday? Keyingisi kayfa haluki qilamiz. Onajonimizga nisbatan ishlatyapmiz. Ya ummi, ey onajonim, holingiz qanday? Ayna ibnu ki ya Zaynabu zahaba ila al-masjidi. O'g'ling ey Zaynab qayerda? Mana ibunuki bo'ldi. Chunki men Zaynabga nisbatan aytyapman, ya'ni Zaynabning o'g'lini nazarda tutyapman. Shuning uchun ibunuki qilaman. Tushunali? Zahaba ila al-masjidi. Masjidga ketdi. Mana zahaba uning o'g'il, ya'ni o'g'il muzakkar bo'lgani uchun zahabani ishlatdim. Agar qizini so'raganimda u menga zahabat qilib muannas fe'lni ishlatar edi. Keyingisi ayna bintuki ya aminatu. Ey Amina, qizing qayerda? Mana qiz bolani ishlatganim uchun zahabat qilib menga javob berdi. Zahabat qiz bolaga nisbatan ketdi ilal madrasati madrasaga. Tushunali, zahaba o'g'il bolaga ketdi degani, zahabat bu qiz bolaga ketdi degani ma'nosi. Hamma fe'lda shunaqa deyarli, mana qaro'a bir o'g'il bola o'qidi, qaro'at bir qiz bola o'qidi. Tushunali? Liman hazihi sa'atul jamilatu? Ahiya laki ya Fatimatu? Na'am, hiya li. Bu chiroyli soat liman kimniki? Ahiya laki ya Fatimatu? Ey Fatima, u senikimi? Mana alaki qilib kan ishlab isi bilan ishlatamiz. Na'am, ha, hiya li. U li meniki. Hiya bu soat muannas bo'lgani uchun hiyani ishlatdik. Keyingisi 6-chisi. Ahaza qalamuka ya Muhammadu. La haza qalamuka anta. Bu sening qalamingmi ya Muhammad, ey Muhammad? Ana endi Muhammad o'g'il bola bo'lgani uchun qalamuka qilib k-ni asl bilan ishlataveramiz. La yo'q. Haza qalamuka anta, bu sening qalaming. Keyingisi tilka sayyaratul jamilatu allati kharajatil ana. Minal madrasati lil mudiri.
Al-ana hozir xorajat chiqgan chiroyli anavu moshina. Ya'ni madrasadan chiqqan mudirnik. Xo'p, lug'aviy tarjima qilaylik. Tilka anavu as-sayyaratu moshina al-jamilatu chiroyli. Chiroyli moshina, anavu chiroyli moshina. Allati shunday chiroyli moshinaki xorajat chiqdi. Al-ana hozir qayerdan? Minal madrasati madrasadan lil mudiri mudirnik. Madrasadan hozir chiqqan anavu chiroyli mashina mudirniki deyiladi. Qisqa qilib aytmoqchi bo'lsak. Tushunarlimi? Xo'p. Anta muhandisun ya axi, la ana tabibun. Ey aka. Anta muhandisun, sen muhandismisan? La, yo'q, ana tabibun, men shifokorman. Anti mana qiz bolaga nisbatan ishlatilsa anti bo'ladi. Yuqorida mana ya axi qilib o'g'il bolaga nisbatan ishlatilgani uchun anta bo'ldi. Bu yerda anti tabibatun ya ukhti, la ana mudarrisatun. Ey opa. Anti tabibatun, sen shifokormisan? La, yo'q, ana mudarrisatun, men o'qituvchiman. O'qituvchi ayolman. Tushunali? Xo'p. Keyingi mashq. Iqra kulla jumlatin min al-jumalil atiyati, thumma qara'ha ukhra ba'da taghyiril munada, kama huwa muwaddahun fil misali. Iqra o'qigin. Kulla jumlatin min al-jumalil atiyati. Kelayotgan jumlalardagi har bir jumlani o'qigin, deyaptilar. Summa so'ng iqra, ha so'ng boshqasini o'qigin. Ba'da taghyiril munada, munodosini o'zgartirgandan keyin. Munodosi o'zgartirilgandan keyin. Kama huwa muwaddahun fil misali. Xuddi mana misolda ochiq ravshan qilib berilganidek. Mana misolni qaraylik. Yana ham nimani nazarda tutayotganlarini tushunib olamiz. Xo'p, misol. Ayna qalamuka ya abi? Ey otajonim, qalamingiz qayerda mana? Ya abi. Otajonimni nazarda tutayotganim uchun qalamuka qilib k-ni asi bilan ishlatdim. Ani endi keyingisida ya ummi, onajonimni men nazarda tutayotganim uchun ayna qalamuki, ya ummi deyman. Ey onajonim, qalamingiz qayerda deyman. Bu yerda onajonim muannas bo'lgani uchun shuning uchun qalamukini ishlataman. Tushunarlimi? Keyingisi aindaka qalamun ya Muhammadu. Ey Muhammad, senda qalam bormi? Mana aindaka qilib k-ni asi bilan ishlatdim. Keyingisi aindaki qalamun ya Aminatu. Mana o'zimiz buni qilamiz mashq qilib. Aindaki bo'ladi qiz bolaga nisbatan. Buni albatta yozamiz. Ey Amina, senda qalaming bormi? Keyingisi ayna baytuka ya ustadi. Ey ustozim, uyingiz qayerda? Ayna baytuka k-ni asi bilan ishlatyapman chunki ustozim o'g'il bola bo'lgani uchun. Keyingisi mana ayna baytuki qilamiz. Uyingiz qayerda? Ya ustazati. Ey ustozim, bu ayol kishi ustoz bo'lgani uchun ayna baytuki qilib ishlatdik. Ahaza daftaru laka ya Ali. Ey Ali, bu daftar laka, senikimi? Ana endi Fatima keldi. Fatimaga esa ahaza daftaru laki qilamiz. Ya Fatima. Ey Fatima, bu daftar senikimi? Min ayna anta? Ha? Keyingisi min ayna anta ya akhi? Ey aka, min ayna anta, sen qayerdansan? O'g'il bolaga nisbatan bo'lgani uchun anta qilib ishlatdik. Bu sonlarni ham qarab boramiz, yodlab ketishimiz kerak. Keyingisi ana endi o'zimiz yechamiz. Min ayna anti ga ukhti qilamiz. Anti qiz bolaga nisbatan, anta o'g'il bolaga nisbatan. Ey opajon, siz qayerdansiz? Ayna abuka ya Xolidu? Ey Xolid, otang qayerda? Xadichaga nisbatan aytmoqchi bo'lsak, ayna abuki ya Xadijatu. Ey Xadicha, sening otajoning qayerda? A anta maridun ya Xoli? Ey tog'ajonim, a anta maridun, siz kasalmisiz? A anti maridatun ya Xolati? Ey xolajonim, siz bemormisiz? A anti qilaman birinchidan. Tani isi bilan ikkinchidan maridotunga toy marbut olib kelaman. Maridun o'g'il bolaga nisbatan. Ani endi toy marbutan olib kelamanda maridotun qilib buni ham muannas qilaman. Chunki men kasalni xolamdan nazarda tutyapman. Xolam kasal bo'lganlar uchun maridotunni ishlataman. Ani endi tog'im kasal bo'lganlar uchun maridunni ishlataman. Keyingisi ayna bintuka ya ammi? Ey amakim, bintuka qizingiz ayna qayerda? Ana endi ammaga nisbatan qizlarni so'raymiz. Ayna bintuki ya ammati? Ey ammajonim, qizingiz qayerda yuribdi?
Hayırdır? Alaka ahun ya Hamidu, ey Hamid, senin akang bormi? Endi Suad qiz bola bo'lgani uchun alaki ahun ya Suadu, ey Suad, senin akang bormi? Qilib alaki ni ishlatamiz. Maza indaka ya axi? Keyin esa maza indaka ya axi? Senin huzuringda, ya'ni senda ya axi, ey aka, nima bor? Keyin esa uxti. Maza indaki ya uxti? Senda nima bor, ey opam? Apa canım. Yukarıda ise ya ahi, ey ake canım. Esselamu aleyke ya abi. Ey ata canım, sizge Allah'ın salamı bulsun. Yani yanda anamızgi nisbeten. Esselamu aleyke ya ummi. Kılıp, kını iyisi bilen okuyunuza, ana canımızgi nisbeten bulgen ucun. Yenge maşk. Annesil fa'ile fi kullin minel cümelil adiyeti. Ushbu cümlelerdegi, yani keliyotken cümlelerdegi her bir cümlege, yani cümlenin içi, el fa'ile. Failni muannas qilgan deyaptilar. Xo'p, misolni qaraylik, yana ham oydinlashadi. Xoroja Muhammadun minal bayti. Muhammad uydan chiqdi. Xoroja chiqdi degani bu o'g'il bolaga nisbatan chiqdi. Muhammad o'g'il bola bo'lgani uchun, muzakkar bo'lgani uchun xorojani ishlatdik. Keyingisi xorojat Aminatu minal bayti. Amina uydan chiqdi. Mana bu yerda Amina qiz bola bo'lgani uchun xorojatni ishlatdik. Tushunarlimi? Demak, xoraja o'g'il bolaga nisbatan chiqdi, xorajat bu qiz bolaga nisbatan chiqdi degani. Keyingisi, zahabal mudarrisu ila al-fasli. Xo'p, mudarris sinfga ketdi. Zahaba. Ana endi biz bu yerda o'g'il bola o'qituvchini, erkak kishi o'g'il bolani nazarda tutilyapti, o'qituvchini. Ya'ni endi biz ayol kishiga aylantirishimiz kerak shuni. Ya'ni fe'lni ham ismni ham. Masalan bu yerda zahabal mudarrisu ila al-fasli mudarris sinfga ketdi. Ana endi biz mudarrisa ayol sinfga ketdi demoqchi bo'lsak zahabatil mudarrisatu ila al-fasli. Ana endi pastda qoida o'tadi. Zahabat edi, to'g'rimi? Ana endi zahabat sukunli, keyingisi al-mudarrisatu ham lada sukunli, to'g'rimi? Ikkita sukun bir-biriga jamlanib qolsa, o'shanda biz zahabat al-mudarrisatu deb tiliga og'ir qilgandan ko'rasi zahabatil qilib t-ga i-ni beramiz-da kasrani ulab yoramiz. Tushunarli? Pastda o'tadi qoidasi. Tushunarli. Zahabatil mudarrisatu ila al-fasl. Ya'ni mudarrisa ayol sinfga ketdi. Buni yoniga albatta yozamiz. Kitobimiz bo'lmasa, o'zimiz daftarga qilib yozamiz. Chunki ilm og'dir, uni yozib qo'yish esa nima bo'ladi? Bog'lab qo'yish kerak uni. Yozib bog'lab qo'yish kerak ilmni. Xuddi bir hayvon ovlab qo'yib, uni bog'lab qo'ysangiz, o'shanda qocha olmaydi. Uni endi ovlab, uni bitta joyga qo'yib qo'ysangiz, ishonib qo'yib, u qochib ketib qoladi. Ilm ham xuddi shunday. Ilmni ov qilib ovlab olamiz, mana, ya'ni endi uni yozib qo'ysak, xuddi bog'lab qo'ygandek bo'lamiz. Shunda kerak bo'lgan o'rinda ham yozib qo'ygan joylarimizni, misollarimizni olib ko'raveramiz inshaalloh. Keyingisi zahaba abi ilal mustashfa. Otajonim ilal mustashfa, shifoxonaga ketdilar. Ketdi. Deb endi biz sizlab ishlatsak ketdilar bo'ladi, lekin ko'plikni nazarda tutmayapmiz. Biz otajonimiz yoshlari katta bo'lgani uchun, ota bo'lganlar uchun sizlab ishlatyapmiz. O'zi birlikda ketdi degani, endi biz sizlab ishlatyapmiz ketdilar qilib. Zahaba mana otajonim muzakkar bo'lganlar uchun zahabani ishlatdik. Ya'ni endi bizga onajonimiz kerak. Shuning uchun biz zahabat qilamiz. Ummi onajonim ketdilar ila mustashfa shifoxonaga. Keyingisi jalasa talibu fil fasli. Talaba yigit bu. Sinfni ichida o'tirdi. Sinfda o'tirdi. Ana endi biz talaba qiz qilishimiz kerak. Jalasatit talibatu fil fasli. Mana. Talaba qiz sinf ichida o'tirdi mana. Xoraja axi minal bayti. Keyingisi akam uydan chiqdi. Xoraja mana. Axi bu yerda akam bu o'g'il bola bo'lganlari uchun axini ishlatdik. Ana endi opamni yoki singlimni ishlatmoqchi bo'lsam xorajat qilaman. Xorajat uxti minal bayti. Singlim yoki opajonim uydan chiqdi. Opa bo'lsa chiqdilar deb sizlaymiz. Keyingisi ta'ammal ma yali. Quyidagi kelgan narsalarni, ya'ni mana bu hozir ko'rsatayotgan narsalarimizni yaxshilab o'ylab ko'rgin deyaptilar. Jalasat at-talibatu, to'g'rimi? Jalasat at-talibatu. Qiyin tilga bu. Shuning uchun biz jalasat mana yoniga yana stilga qo'yibdilar. Jalasat qilib t-ni t-ga i beramiz. Shunda jalasatit talibatu bo'ladi. Tushunali? Shunda tilga oson bo'ladi. Xo'p, keyingisi. Iqro il jumalal atiyata.
kelayotgan jumlalarni o'qi, deyaptilar. Xo'p, birinchisi man manil qilib nini kasrasi bilan o'laymiz, i bilan. Manil fatal lazi kharaja min baytika al-ana huwa ibn ammi, huwa ibn ammi. Xo'p, al-ana hozir min baytika uyingdan kharaja chiqqan, allazi gan bo'ladi orqadan tarjima qilsak. Bola kim? Huwa ibn ammi. Huwa ibn qilib o'laymiz, buni o'tgan edik. U amakimning o'g'li. Bu yerda allazini nazarda tutilyapti. Xo'p, al-fata bu o'g'il bola bo'lgani uchun, masalan, man al-fata. Man al-fata qilib o'laymiz. Kim al-fata bola? Allazi shunday bolaki deb ma'no beriladi. Buni ismi mafsula deyiladi. Ismi mafsula deyiladi arab tilida. Xo'p, al-fata o'g'il bola bo'lgani uchun bizga asosiy e'tiborni qaratadigan joyimiz al-fata o'g'il bola bo'lgani uchun biz allazini keltirdik. Allazi bu muzakkarga nisbatan ishlatamiz. Tushunali? Pastida mana keladi allati u qiz bolaga nisbatan. Mana keyingisi manil fatatu allati kharajat min baytika al-ana. Ulimiz baytika al-ana ya Muhammadu hiya bintu khalati. Xo'p, ya Muhammad, ey Muhammad, al-ana hozir min baytika uyingdan kharajat chiqgan allati gan ma'no beramiz. Qizaloq kim? Mana bu yerda al-fatatu qiz bola bo'lgani uchun biz allatini keltirdik. Agar o'g'il bola bo'lganda, masalan, yuqorida al-fata yana kelganda shunaqa misol, bunda allazini keltirar eding. Asosiysi allazi bu o'g'il bolaga nisbatan muzakkar, allati muannas. Bo'ldi. Qisqasi shu. Manil fatatu allati kharajat min baytika al-ana ya Muhammadu hiya bintu khalati. Lug'aviy tarjima qilaman. Man kim? Al-fatatu qizaloq. Allati shunday qizaloqki kharajat chiqdi. Min baytiga, sening uyingdan, al-ana, hozir, ya Muhammad, ey Muhammad, ya Muhammadu bo'ladi, eslab qolamiz. Ya Muhammadun qilib tanvin bilan o'qib qo'ymaymiz. Ya Muhammadu, ey Muhammad, hiya, endi Muhammad javob beryapti, u bintu xolati, u xolamning qizi. Keyingisi, limanil miftahu, limanil qilib o'laymiz, nini isi bilan eslab qolamiz. Limanil miftahu allazi ala al-maktabi. Huwa lil mudarrisi. Ala al-maktabi, partaning ustidagi. Al-miftahu kalit liman kimniki? Tushunali? Mana miftah muzakkar bo'lgani uchun biz allazini keltirdik. Buni ismi mafsula deyiladi arab tilida. Huwa lil mudarrisi. U mudarrisniki, ya'ni o'qituvchiniki. Keyingisi liman as-sa'atu allati 'ala as-sariri hiya li zawji ukhti. Xo'p. Lug'aviy tarjima qilaylik. Liman kimniki? As-sa'atu soat allati shunday soatki ala sariri karavatning ustidagi. Bu yerda soat muannas bo'lgani uchun allati keltirildi. Eslab qolamiz. Xo'p, karavatning ustidagi soat kimniki bo'ladi? Bu yerda limanis sa'atu qilib o'laymiz. Keyin limanis sa'atu allati ala sariri. Aladan keyingi kelayotgan as-saririni oxirini i qilaman. Nega? Chunki avval o'tganmiz, aladan keyin, iladan keyin, bidan keyin, fidan keyin kelayotgan ismlarni i qilamiz, faqat ba'zi ismlar bunga kirmaydi. Uni ham o'tgan edik. Mustashfa shularga o'xshash. Hiya li zawji ukhti, u opamning o'rtog'inik. Xo'p, akmilil jumalal atiyata bi wad'i ismin mafsulin munasibin allazi allati fil faraghi. Xo'p, bo'sh o'rinlarda o'rinlarga allazi allatilarni qo'yib, munosib ismi mafsullarni o'sha quyidagi kelayotgan jumlalarga qo'yib, komil qilib bergin, deyaptilar. Xo'p. Al-kitabu alal maktabi lil mudiri. Mana kitob. Biz aytishimiz kerak. Qanaqa kitob? Shunday kitobki, alal maktabi bir partaning ustidagi kitob deyishimiz kerak. Al-kitabu allazi. Kitob muzakkar bo'lgani uchun biz uni nima deymiz? Allazini ishlatamiz. Tushunali? Shunda al-kitabu allazi ala al-maktabi lil mudiri. Partaning ustidagi kitob lil mudiri mudirniki. Kitob muzakkar bo'lgani uchun allazini keltiramiz muzakkar qilib. Keyingisi al-qalamu allazi, qalam bu yerda muzakkar, shuning uchun allazini keltiramiz. Al-qalamu allazi fi haqibati maksurun. Chamadonimdagi al-qalamu qalam maksurun singandir. As-sayyaratu allati, mana as-sayyaratu muannas bo'lgani uchun allatini keltirdik. As-sayyaratu allati kharajat fil
السيارة التي خرجت من المستشفى الآن للطبيب الجديد. حاضر شفاخانادن خرجت چقگن ماشينة يعني شفاكارنك. الكلب بو مذكر. الكلب الذي في الحديقة مريض. باغدگ ات مريض كسلدر. الفتى الذي الفتى يجدين. دمك الذين كيلترمس. الفتى الذي خرج من المسجد الآن ابن مؤذني. Hozir masjiddan chiqqan yigit Ibnul Muazzini muazzinning o'g'lidir, ya'ni azon aytuvchining o'g'lidir. Tilkal battatu lati allatini keltiramiz, chunki battatu bu o'rdak, ya'ni toy marbuta bilan turibdi. Tilkal battatu lati tahta ash-shajarati li bintil fallahi. Tahta ash-shajarati daraxtning ostidagi, ya'ni tagidagi. Tilkal battatu ana bu o'rdak, li bintil fallahi dehqonning qizinik. Al baytul jadidul lazi في ذلك الشارع للوزيري. أنا وكوشدة أنا وكوشدة جي الذي أي وش شنو ده أيكي يانجي أي للوزيري وزيرنيك. يعني أنا وكوشدة جي يانجي أي للوزيري وزيرنيك. الدرس الذي بعد هذا الدرس سهل جدا. ما نبو درسين كين بعد هذا الدرس إذا ترجمة غلامس. ما نبو درسين كين جي الدرس والدرس سهل جدا. جدا جدا هم سهل ينجلدر. من الفتاة التي قلمسة من الفتاة التي جلست أمام المدرسة هي طالبة من ماليزيا. خب مدرسين قال ده جلست أترجان. من الفتاة قزلق من كم هي طالبة أو ماليزيا دان كيرجان وش طالبة قص. أتلك الحقيبة التي تحت المكتب لك يا خالد. خالد اغلب بالا بولغان үчүн لكن ишлатдым. Хоп, تحت المكتبдан ترجمه кылабыз. Партанын тегидеги болган ана у чемодан لك سينيكيме يا خالد اي خالد. لا هي لصديق محمد. يوق او محمد يعني يوق او دوستم محمدنيكي. الكلمات الجديده يعني сөзлер. العم أخو الأبي قويت لر أما كده يعني دي يعني أتنين أو كاسة يا كأكاس. العمو أما كده يعني كينزة. العمة بو أخت الأبي قويت لر بو أما دي يعني أتنين أو كسينسة يا كأبس. الخالو تغدي يعني أخو الأمي أنانين أو كاس يا كأكاس. الخالة خالة دي يعني أخت الأمي أنانين سينسة يا كأبس. الفلاح دقن مستشفى ولادتي بو تغرق خانه. والله أعلم بالصواب.